Chiroqchining mashin chiroqchi agib. Chiroqchining qayeriga? Chiroqchining 5 yil ishmasdi. Chiroqchi vosqitga olindi. Xizmat qilsin yaxshi kunlarga, barakaga bo'ldi. 50 ga 50 millionga. Nexia 1 chiroqchiga baraka bo'ldi. Olishdi. 35 ga bermagansiz, undan past foydasi. Tepalasa 35 dan qo'shsa. Yaxshimi motor hadovi ham 95 bermayapmiz. Birinchi bizib beramiz. 95 naqdmi? Naqd bermadi. Sotmadingiz 95 naqdga. Mo'ljal 100 endi. Siz naqdga tashlab ketyapti, ko'rib turibsiz. Sotish kerak qilar. 54 so'radi. Bermadingiz. Beranmadi. Sal zararlidir. Yaqin qolgan. Shu aka. Bu reklama emas, Sofsavdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. BAV M7 luxury avtomobilimizni sotib oling, biz sizga Jack M3ni qo'shib beramiz. BAV M7 avtomobilimizdan 40 dona qolgan, aynan shulardan birontasiga biz Jack M3 avtomobilimizni sovg'a tariqasida berib yuboramiz. Aynan shu omadli inson esa siz bo'lishingiz mumkin. Qolgan 39 ta odamga ham qimmatbaho sovg'alarimiz mavjud. Shoshiling, batafsil ma'lumot uchun esa quyidagi raqamlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qarshi mashina bozoridan Nexia'lar qatoridamiz. Cobalt'dan ham eskiroqlar kelib qolgan bu oraga. Xo'p, chiroyli videorolik bo'ladi. Bir donga like qo'yib qo'yinglar. Kanalda mehmonlar bizni birinchi marta kuzatib turgan bo'lsanglar, o'ng tarafda podpiska bor, obuna tashlab qo'yinglar. Xo'p, narx-navolar qanaqa? Endi pochka mashina narxlarini ko'rib turibsizlar, o'zi salon narxiga yetib qoldi. 450 dollardan qolyapti. Cobalt narxi ham endi Damas'dan aytmasa ham bo'ladi. Salonda nechta turib bo'lsa, bozorda ham xuddi shunaqa. Demak, raznesi qolmayapti. Endi eski mashina narxlariga albatta ta'sir qilgan bu. Ko'p aytyapti, eski mashina olmaslik kerak, narxlar sinib ketadi deyapti. Nexia narxlari ham jar tushib ketmagan. Misol uchun kamida eng arzoni ham 3000 bo'lib turibdi, uyog'i 5000 6000 ketgan normallari. Holatiga qarab. Xo'p, bittagina like, fikrlarni kommentariyada yozaverasiz, kommentimiz ochib qoladi. Kanalda mehmonlar bizni birinchi marta ko'rganlar bo'lsa, podpiska tashlab qo'yinglar. Fikrlarni hammasini yozaverasiz, biz qo'ldan kelgancha hammasini ko'rsatib ketaveramiz. Qaysi biri? Nechta sotildi? Kim oldi? 50 million dan oldi. Qayer ketdi mashina xudo xolasa? Chiroqchining mashinasi chiroqchi agib. Chiroqchining qayeriga? Chiroqchini 5 yil ishmasdi. Chiroqchi vosqitga olindi. Xizmat qilsin yaxshi kunlarga, baraka top paydasiz. Nechinchi yil ekan bu? 2004, metani bor. Kraska qanday ekandi? Suyak butunmi, suyagi? Bo'ldi. 50 ga 50 millionga. Nexia 1 chiroqchiga baraka bo'ldi. Olishdi. Pachka, balon. Qanday sostenasi? Demak, 50 millionga shunaqa sostena olsa bo'ladi. Balon yangi. Hammasi zo'r. Xizmat qilsang kerak, yaxshi kunlarga. Voz foydasi kerak, tamom. Bu qizil kimdan ekandi? Buni biz so'raylik. Nechinchi yil ekan? Assalomu alaykum akajon. Yil nechinchi ekandi? 98. Sons Lux konteyner gidravlika, metan. Kraska qanday boshliq? Kraska yo'q. Toza kraskasi. Qayerdagi kim mashina? Oldan ketgan. Qayerdagi mashina ekan? Qayerdagi kasb. Kasbining mashinasi. Metan. Nechchi deyapsizlar narxini? 45. Nechiga bermagansiz? 35 ga bermagansiz, undan past foydasi. Tepalasa 35 dan qo'shsa. Yaxshimi motor hadovi hammasi? Kraska qanday edi? Kraska to'g'ri. Tekshirib olsin bemalol. Nomer berib qo'ying. 88. 88lik. 678. 75. 01. Kasbining mashinasi, ko'rib gaplashsa bo'ladi. Xarajati yo'q, xudo xolasa. Charchamang, rahmat. 98-yil. 35 ga bermadim. Qo'shsa bir nima? Ketadi deyilmoqda. Xullas, savdosi bor. Nomer olib qo'ydik. Nechinchi yil? Probek. 240.
14-yil mexanika Cobalt 240 ming yurgan. Yangi balon 4-ta. Xo'p, gidravlika konteyner abiz metan gazlari bilan. Rahmat. Ko'rolsizlar. Qayerdagi aka mashina? Chiroqchining mashinasi. 3-chi pakalini gaz turibdi mashinaga. Kraska qanday ekandi? Tekshirsin-a bemalol. Nechiga bermadingiz? 95 bermayapmiz. Birinchi bizga beramiz. 95 naqdmi? Naqd bermadim. Sotmadingiz 95 naqdga. Mo'ljal 100 endi. Ha, narib berildi. Yana gaplashiladi. Xullas, mashinani tekshirsin, kamchilik yo'q. Kapotda sal pittachasi bor, kapot. Shuyek butunmi ha? Motor hadovi yaxshimi? Bo'ldi, tamom. Nomeringizni berib qo'ying. 94. 94lik. 234. 234. 2060. Telefon qilinglar, chiroqchining mashinasi ekan, savdosi bor, savdolashtirasizlar bemalol. Vik nima deysiz, 6 oy. Naqd pul kerak. Bo'ldi. Bu nechinchi yil? Ayting. 18 yili. Nechta yurgan? Xo'p, 2012-yil Lacetti 18 300 ming probegi. Shofyor o'zingizmi? Qanday motor sotsangiz? Hammasi yo'q. Yemaydimi, yemaydimi, yoqmaydi, kamchilik yo'q. Xo'p, metani bor ekan. 4-chi pokoleniya. Motor yaxshi. Konteyner gidravlika bu lyuks hammasi. Qayerdagi boshqa mashina? Yakkabog'da mashinasi. Kraska nima deysiz? Kraska ozroq kapotda bor. Ustatillachi. Ustatilla qanday? Nechchi narxi? Narxi 95 yapmiz, kelishib ana ko'ramiz. 95 million savdosi bor. Tanishlar so'raydi, bari bermaysiz. Nechchi bo'ldi o'sha? 83 la bo'ldi, bermaydi. 83 ni ko'rgan o'zi demak. Nomer beringchi? 95 lik. 260. 260. 0307. Viku variant telefon qilsinmi? Naqd pulga. Nima deysiz o'sha? Sardorbek deb qidiring. Tarsmaylar. Lacetti. Bemalol telefon qilib gaplashinglar. Nomer olib qo'yildi. Xo'p, Nexia 1. Bu savdo bo'lyaptimi? Savdo bo'lyapti, shartimas. Nima nechinchi ekan? Nexia kimdan ekan akalar? Bo'lsa so'raymiz deksin. Xo'p, bu qatorimiz. Kilar. Xo'p. 2009 1.6 lyuks. Nech so'rayapsiz aka narxini? 65. Nechta yuribdi? 2009 234 ming yurgan. Gidravlika bez konteyner metan kraska. Nechiga bermadinglar? Bo'ldimi savdo? 57 million. Ko'rganda 57 ni. Qayerda kelgan mashina? Shahrisabz. Shahrisabzning mashinasi. Nima deysizlar kraskalarni? Kraskasi. Tekshirsin, ha? Bemalol. Hammasi. Nexia 2 so'raganlar. Vikup ketadimi variant kami? Dokumenti joyida naqd pul kerak sizga. Nomer berib qo'ying. Iloji bo'lsa 90 lik 440 0645. Qaysi kanalda? Sardorbek deb qidirasiz akajon. Sardor. Kechga chiqar. Xudo xolasa. 15 nechta yurgan ekan? 149 ming. 15 149 ming yurgan 1.6 gidravlika bez konteyner. Salon supermi? Shunday. Super salon. Propan. Shunday. Kraska nima deysiz? Kraska mana bitta mashinachasi. Kapotmi? Ustetillar nima deysiz? Ekshirsa xullas, ha? Bemalol. Qolanglar bu bitmas. Orqadan yo'q kaltak umuman. Qayerda kelgan mashina? Beshkent qovchin. Beshkent qovchin deb qo'yamiz. Bitta shu oldida kraska bor, aytib ish sotasiz, tekshirsin. Motor hadoi o'ylachi. Motor hadoi bir tomchi kraska yemaydi. Moya yemaydi. Motor moya yemaydi. Nomeringiz? 97 556 7751. 77 51. Variant. Oxiri nechpil xas? Taqalgani 70. 70 la bo'lsa-ya. Telefon qilinglar, savdosi bor. Sarchimanglar.
Bunu üçüncü yıl, bunun ilgisi yok. Ne ismi soruyordun? Ne kadar enjil eken? 98 sons prastoy metan. Kraske. Olni mi? Suya gelin mi deyiz? Oldu orka keltekke. Kırdaki boşuna? Kırdalanı boşuna. Ne ismi narkı? Narkı 40 lira kırdaki kamın var. Savdası var. Neçiye vermezsen kilopsi karşıya bana, çünkü yıldan. Neçiye yıldan indi. Yılımızda bunu yaptık, harfız olacak. Neçiye vermeyin ha, borunu ayıtıp koyun, bileyle bizden. 34 de vermeyin ha. 34'den pas faydası yok, telefon kımasın. Yok. 34 koşadı ki tadı. Sivyaya kapatın içinde. Böldü. 34 de vermeyin. 34'den indi pası kız orasıyla bar bitmedi. Uz akilamız, uzun mahallesi gel. 34 de vermeyin. Hırlas koşup soruyordu. Uzun şafıyor mu? Evet. Motorla yakışı mı? Moy yemeydi mi? Motor zor. Motor yakışı. Akınlatır yayın. 35 miyindi ha? Ne çiçe? Fikir günü mü deyiz? Pülümüz kamer yok. İki miyindi olup yaramız uçtur ediyoruz ağamız. Ne ömür verip koyun? 94 lig. 593. 70. 20. Takip edin de oydu ya hamasın. Çerçemeye geçiyorum rahmet. Koriler. Çıralı narkı birladı. Ne ömür? Hop boyildi. Sardor Bek. Neçinci ile geçen? 11 ake. Prevey ne işte? 280. 11 Nexia 2, 280 bin yürgen. 1.6, hidravlik 5 kanser, metan gazları falan. Salon süper. Rastoy mu? Rastoy. Kıyırdı ki boşuna ake? Hoş geldik ake. Uzuz kıyırdan? Karşıdan. Uzuz karşı. Takimi joyda buladı mı ha? Yok, joyda ake. Ama bu meyli. Metanı bor. Metanı bor, 100 tane. 100 tane metan gaz. Kraskalar ne var diyorsun? Kraske çaka çıka ediyorum. Lakin udar yok. Metal toza uzun eke. Kıya tek şersin. Valla şunka eke. Aha. Neçige vermezsen durupsuz. Nakla taşıp git yaptı görüp durupsuz. Sat şikere yakın. Ne metor soradı? Vermediyiz. Vermediyiz. Sal. Yakın koyan. Şu eke. Yakın koyan mı elektörge? Ha, şu yakın. Nakla bu sıra telefon kılırsın elektörge yani. Hayır, telefon kısın keşi veriyoruz eke. Kırdık hoz boşuna? Boşuna uzun Toşkin dike. Bulli bulli. Uzun karşıdan ben. Bulli. Toşkin diye şeyim ben. Nömer verip koyun. 94 lik. 94 lik. 587 43 55. 587 43 55. Nak pul kireye kule savda okusun kete degen joyu bu. Kete degen joyu bu. Pul zarur roh. Çerçemeye boşuna bozarız bilirsin. Telefon kıl burası da. Ey malo. Neyse iki sonra geldi. Hop. 2006. Hop, akalla bu yog'i mashin juda ham ko'p. Kim orasida qarshimasi bo'lsa, mashina bozoriga mehmon bo'lib, layklarni qo'yib qo'yish esdan chiqmasin. Bavorcha hammasini ko'rsatib beramiz. Yakunlab qo'yalik, havo anchagina issiq bo'ldi. Rahmat hammaga, yaxshi kunlarda ko'rsaylik. Qarshi mashina bozori Nexia qatoridan bo'ldi. Rahmat.